BBC'ga Toshkentdan kelib tushgan talabaning murojaatnomasi. U o'z ismi sir qolishini iltimos qildi. ...2018-yilda qabul komissiyasi qarori bilan talabalarning to'lov kontrakti eng kam oylik ish haqiga bog'lab qo'yildi. Bu degani har oyliklar oshganda talabalarning to'lov kontrakti ham oshib boraveradi. Bu yil 1-avgustdan oyliklar 10%ga oshadi. Bu yil 9,122,850 so'm kontrakt to'ladik. Endi avgustda oshadigan oylik hisobiga sentyabrdan 10,035,000 so'm to'larkanmiz. Demak, bir yil o'tar o'tmas sal kam 1,000,000 so'mga oshyapti kontraktimiz. Bu hali O'zbekistondagi eng arzon kontrakt hisoblanadi. Diplomatiya universiteti, tibbiyot oliygohlari, yuridik universitet va boshqa oliy ta'lim muassasalarida bundan ham qimmatlashadi. Eng kam oylik ish haqi hozirda mehnatga haq to'lashning eng kam miqdori deya o'zgartirildi. Talabaning to'lov kontraktini bu ko'rsatkichga bog'lab qo'yish qanchalik asosli, qanchalik to'g'ri va qanchalik adolatli? Odamlar kontraktni to'la olmagach, kontrakt to'lash muddatlari ham uzaytirib berilyapti. Xalq qiynalyapti-ku. O'zim qatori ko'p talabalar qo'shimcha pul topish uchun ishlashga majbur. Kim eplasa repetitorlik qilyapti. Eplolmaganlarimiz kechalari uxlamasdan yo o'qmasdan kafe yo restoranlarda ishlayapmiz. Eng asosiysi och qolmaslik. Ham o'qib, ham ishlayotganlar juda ko'p. Darsdan keyin ish. Kontraktga o'qiydigan ko'p talabalarning o'qishga e'tibori vaqti ham yo'q. Pul topay va kontraktni to'lay deydi. Chunki baribir talabning ahvoli aniq. Hech yo'qsa diplom olish kerak. Kontrakt narxini belgilashning va oshib borishining boshqa insofli tizimi yo'qmi? Oliy ta'limda bilim o'rganish sifati to'lanayotgan millionlarimizga mos bo'lsa ham mayli ekan. Repetitorga borsang, bundan kam pul to'laysan, lekin repetitorda bilim o'rganasan. Yoshlar ittifoqi degan parazit tashkilotga o'xshab, ayni dars paytida turli tadbirlarga majburan olib chiqib ketmaydi repetitor. Shuncha pul to'laymiz-u, talabalik umrimiz tadbirbozlikda o'tadi. O'qituvchi ham miq etmaydi darsdan bizni olib chiqib ketsa. Oliy ta'lim muassasalarida kontraktni oshishiga qarshimiz. To'lov kontrakt narxini belgilash tizimini o'zgartirish kerak. Bizga ozgina erkin muhit, ozgina qulay sharoit va har yil millionlarga oshmaydigan kontraktni bering. Bizga shu yetadi. Konditsioner tagida o'tirib olib narx belgilash, ahmoq qarorlar chiqarish oson, lekin xalqni ham o'ylanglar. Odamlar qiynalayotganini ham hisobga olinglar. Avvallari odamlar oylik qachon osharkan deb kutardi. Endi ish qilib oylik oshmay tursin, bolamni kontraktini to'la bo'lay deyishadi.